Assalomu alaykum Oybek usta kanali obunachilari. Sizlarga yangi naveslarimizni kontener profilidan qurilgan ajoyib, shinam, baquvvat, mustahkam naveslarimizni taqdim etamiz. To'plamini ko'rib o'z baholaringizni berishingiz mumkin. Kontener profilidan qurilgan masjidlar uchun naveslar, to'yxona uchun tomlar, uylar uchun tomlar, yarim sikatli, katta aylana katta sikatli, 2 sikatli ajoyib shinam tom naveslar qurib bitkazilmoqda va sizlarga ushbu tom naveslardan ajoyib chiroyli qilib roliklar tayyorlaganmiz. O'z baholaringizni kommentariyada qoldiring va videolarimizga bittagina like bosib qo'ying. Videolarimiz davomida ko'rishingiz mumkin 3 ta 4 ta joydagi naveslarimizni sizlarga taqdim qilamiz. Ko'rib o'z bahoingizni berishingiz mumkin. Arkali tomlar yoki molxona, xalatiyenlik uchun kattejlar uchun ajoyib tom naveslar qurib bitkazildi. Stankalar uchun, avtoturargohlar uchun naveslar qurib bitkazildi. Kontener profilidan ko'rishingiz mumkin. Zamonaviy qilib, baquvvat qilib, mustahkam qilib, kraskalari bilan juda chiroyli, shinam, uyda egalariga yoqadigan qilib ajoyib chiroyli naveslar qurib bitkazilmoqda. Ko'rib o'z bahoingizni berishingiz mumkin. Mana uylarimizni endi yog'ochdan o'ylanib bozorga borib yog'och olaymi yo reka olaymi deb o'tirmaysiz. Tayyor kontener profilidan tayyor sizlarga yopib, bitkazib, polni ros bitkazib chiqib ketamiz. Tunukalarigacha bitkazib beramiz, noldan oxirgacha. Ko'rib o'z bahoingizni berishingiz mumkin kontener profillarimizga. Baquvvatligiga, mustahkamligiga, sifatiga o'z bahoingizni berishingiz mumkin. To'yxona deysizmi? Ajoyib gasnisa, dachalar, moyka, to'yxona, molxona, barcha inshootlar, katta-yu kichik inshootlar, moyka, samomoykalarga ajoyib naveslarni qurib, bitkazib, chiroyli qilib bitkazmoqdamiz. Ko'rib o'z bahoingizni bering. Kommentariyada o'z fikrlaringiz. Ekranda ko'rinib turgan telefon raqamlariga 97 669 95 55 telefon raqamlariga telefon qilib murojaat qilishingiz mumkin.